O'liklar Murodjon Sultonovga Komil akamizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Kim kuyga solmagan o'z qo'rg'onini, ko'ziga surtmagan tandir nonini, har kimga azizdir tug'ilgan joyi, kerak bo'lsa fido qilar jonini. G'ururim, orimsan shuhratim shonim, Qamashi qishlog'im, ota makonim. Arabi qo'ylaring sanog'i soni, 60 mingga yetgan Xaybar zamoni. Moskovlarga yetib davrig'i hatto dunyoni lol qilgan oddiy cho'poni. Chakmonin yelkaga qo'ygan cho'ponim, Qamashi qishlog'im, ota makonim. Hofizing yurtim deb mudom kuylagan, so'z aysa shoiring dildan so'zlagan, Xizr nazar qilgan shu aziz elni, aslida Allohning o'zi qo'llagan. Hofiz Mahmud bitgan g'azal dostonim, Qamashi qishlog'im, ota makonim. Hofiz Mahmud qalamiga mansub she'rda aytilganidek, Qamashi elimizda hofizlarga, shoirlarga, tadbirkorlarga, qolaversa go'zal to'ylarga hech qachon ko'zlar tegmasin. Yana bir bora to'ygalarga to'ylar muborak bo'lsin deya. Endi navbat bilib turganimizdek, sezib turganimizdek, sho'x qo'shiqlarga keldi. Sho'x taronalar yangragan paytda barcha kuyov do'stlari, qarindoshlar, to'y egalari, Komil akamiz, Dilafruz opamiz, Yunus aka, Xurshida opamizni, barcha mehmonlarni, mahallani davramizga o'yinlarga, raqslarga chorlaymiz. E'tiboringlar markazda Odil Fayz o'zining sho'x taronalari bilan xon shaylaydi. Marhamat.